Dushmanga aylanib, barchangizni yo'q qilishga harakat qiladi. Hammani yo'q qilishga harakat qiladi, menga похуй. Biror narsa talab qilib kirib ketamiz. Aniq. Menga drakon tuxumini olib kel. Senda 1 minut vaqt bor. Tez bo'l. Haligi Do'stlar. Bu safar u oddiy narsa so'ramadi. Men oldimga keldi va u mendan olmosdan yasalgan aslaha so'radi. Tavba, men nima speedrunnermanmi sanga? Men unikidan topamanmi? Diamond qayerdan topaman men hozir? Topayman. Ha, $10. Брат, gulim bor, uzr. Yaxshisi Biringiz yo'q edi. O'zingiz olib nima nima qildingiz? Nima bu? Uy, urmang, to'xtang. Endi sizni uradi, bekor urasiz. What? Kerak, брат, ayting. U bizga 3 marta imkoniyat berdi, lekin biz uchinchisida ham foydalana olmadik. Nima, diamond chiqadi, olaman. O, ana. E? Ular, men ketdim. Ana endi ovoz bilan sanayapti. Давай, nima? Time's up, vaqting Boy unaqa tugadi. demaganda. Uy, Unaqa bo'lib qoldi. Hech nima qilolmaysiz, sizdan qo'rqmayman umuman. Basir sizni qo'lyapti ekan. Mana Ha, ursa ko'paydi yana. bo'larkan, ursa bo'larkan. Mani uryapti bu. Uy, nima bular? Maydachalar chiqib ketdi qanaqadir. Ki ana ular, what the fuck? Ana viza bor edi-yu. Ketdi. Ketdi. Bu yoqda hamma urushib yotibdi. Paydo bo'ldi. Men boshqa yoqqa boqib. U bu safar bir dona kelmadi. O'ziga o'xshash maxluqlarni ham o'zi bilan birga olib keldi. Qo'chinglar, gigantga o'tdi, gigantni.